Marhaba Uz. İman ve İslam gavhari. Allah Teala Kur'an'da merhamet kılıp aytadı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yevme tublas sarair. Kıyamet kayın bo'lganda hamma sırlar açıladı dedi Allah. Hamma sırlar açıladı. Hiç narsa qolmaydi. Hamma sırlar açıladı. Nima qilgansiz? Nima yegansiz? Hammas mana Allohning kalomidagi Qur'ondagi oyat. Yawma tublas sarair qiyomatdagi hamma sirlar oshkor bo'ladi. Bu dunyoda bekitgan bo'lishi mumkin. Lekin qiyomatda Xudo oshkor. Bu dunyoda ham oshkor qilib qo'yar ekan Parvardigor. Bitta tahsis bola aytib berdi bo'lgan voqeani. Raza bir kayib mas odam chiqdi deydi. Keyin chiqib ketyapti. Shunaqa mastomli bir joyga ketyapti. To'xtang debdi ha desa Majin bitonda tayga men bittasini öldürüp 20 yıl oldin ko'mib yuborganman, hiç kim bilmaydi debdi. Kayibchilikda aytib yuboribdi. O'lgan odamni topa olmagan ekan, u deyla yopilmagan ekan. Xudo oshkora qilib qo'yganini qarang. U bola ham endi taqvoli, diyonatli bola ekan. Aytib beryapti, bir domladan so'rab shunaqa holat desa oshkor Xudo oshkor qilib qo'yibdi, jazosi kim nima qilgan bo'lsa jazosini olish kerak, ayting. Aytib borib kavlasa u suvayi qolgan haligi odam kavlab ko'mib beton qo'yib yuborgan ekan qarang. Mana qiyomatdagi oshkor bo'lishini Xudo aytyapti, dunyoda ham kerak bo'lsa oshkor qilib berar ekan. 20 yil bo'ldi, tekkiz oldi, bilmadi deb kayibchilikda mana shunaqa qilganman deb yuboribdi-da, Xudo oshkor qilganida.